Yigit va qiz. Yigit va qizning munosabatlari. Nikohga borish uchun nima qilish kerak? Yigit va qizimizning munosabatlari nikohga borish uchun ular bir-birlariga birlashish kerak. Mana shu birlashuvni otini hissiyotlar birlashuvi deb aytamiz. Qarang, bitta hissiyot keldi va uni qo'llab-quvvatlashga qiz tarafdan, yigit tarafdan ikkita, uchta hissiyotlar birlashtirildi. Ular bir-birini yaxshi ko'z bilan ko'rishdi boshlandi. Va sizlar yaxshi ko'radigan holat, sizlar yaxshi ko'radigan bir yurakcha paydo bo'ldi. Bu yurakchani ha deb ikkalamiz yigit bilan qiz to'g'rilab haqiqiy chiroyli o'zlari istagan munosabatlarga aylantirishmoqda. Mana shu harakatlar, xatti-harakatlar bir-birlaridan yaxshiliklarni axtarish deyiladi. Endi oxir-oqibat ular yaxshilab birlashib olishdi. Yaxshilab birlashib olishdi va nikoh uzuklari taqilib, ular bir-biri bilan haqiqiy er-xotin bo'lishdi. Endi bu yurakchamizni buzadigan nima bor ekan? Nima deb o'ylaysizlar? Yurakchani buzadigan birinchi narsa tanqid. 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 Mana bu yurakcha endi yaralangan yurakchaga aylanadi. Kimdir o'zini olib qochadi. Kimdir o'zini qanaqaligini bildirgisi keladi, ammo tanqidlardan bezor bo'lib ketadi. Tanqid har doim munosabatlarni g'ijimlaydi, munosabatlarni yo'qqa chiqaradi. Endi bu g'ijimlangan munosabatlarning ichiga yomon ko'z bilan qarash keladi. Tanqid qilmaslik kerakmi? Nima qilsa ham xo'p deyish kerakmi? Yo'q, tanqidni boshi o'sha insonni kerakligi bilan boshlanishi kerak. Tanqidni boshlanishi o'sha insonni e'tirof qilish bilan boshlanishi kerak. O'sha inson kerakligini aytish bilan boshlanishi kerak. Tanqidni o'rtasi esa taklif berilishi kerak. Voqealarni nimasi noto'g'ri ekanligi haqida o'ylab ko'rishingizni men shunaqa deb o'ylayapman-da deyish kerak. Bu esa har doim shu yurakchani yirtish, tanqid qilish, buzish emas, uni qo'llab-quvvatlash, uni kuchaytirishga olib boradi. Sizning nikohingizdagi mehr buzilmasin desiz, tanqiddan o'rinli foydalaning. To'g'ri aytilgan qilishdek tanqidni o'rniga taklif, mulohaza, u inson haqidagi yaxshi e'tiroflar va so'nggina yechimni birga o'ylab ko'rishni hamkorlik sifatida ayting. Va sizning oilaviy birdamligingiz doimo mehr va muhabbatga asoslangan bo'ladi.